Xabar qilganimizdek, Saudiya Arabistoni podshohligi investitsiyalar vaziri Xolid al-Falih boshchiligidagi ishbilarmonlar guruhi yurtimizda mehmon bo'lib turibdi. Delegatsiya a'zolari tashrif davomida shuningdek vazirlik va tashkilotlarda bir qator manfaatli uchrashuvlarda ishtirok etishdi va ushbu jarayonda samarali kelishuvlarga erishildi. Jumladan, Saudiya Arabistonining Aqva Power kompaniyasi bilan hamkorlikda Sirdaryo viloyatida quvvati 1500 megavatt bo'lgan issiqlik elektr stansiyasi qurilishi loyihasiga start berildi. Shuningdek, Buxoro va Navoiy viloyatlarida umumiy qiymati, quvvati 1000 megavatt bo'lgan shamol elektr stansiyalari qurish bo'yicha investitsiyaviy kelishuv imzolandi. Shu va boshqa uchrashuvlar tafsiloti hozirgi lavhamizda. Saudiya Arabistoni podshohligi investitsiyalar vaziri Xolid al-Falih boshchiligidagi delegatsiya ishtirokida Sirdaryo viloyatida issiqlik elektr stansiyasi qurilishi boshlanishiga bag'ishlangan tantanali marosim bo'lib o'tdi. Tadbirda Respublika energetika vazirligi, investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi hamda Saudiyaning Aqva Power kompaniyasi o'rtasidagi hamkorlik 2020 yil mart oyida yo'lga qo'yilganligi e'tirof etildi. Ta'kidlanganidek, ayni paytgacha imzolangan kelishuvlar doirasida mamlakatimizda ekologik toza energiya ishlab chiqarishni 2,5 megavatga oshirish loyihalari ijrosi yo'lida 3 asosiy bosqich amalga oshirildi. Tantanali marosim doirasida ikki mamlakat delegatsiyalari a'zolari guvohligida Sirdaryo viloyatida quvvati 1,5 megavatt bo'lgan issiqlik elektr stansiyasi qurilishini boshlashga Shirin shahri bilan videokonferensiya orqali bog'lanib, start berildi. Marosimda so'zga chiqqanlar umumiy qiymati 1 milliard 200 million AQSh dollar miqdorida bo'lgan mazkur loyihaning foydali ish koeffitsiyenti qariyb 60% ni tashkil etishini e'tirof etdi. Bu esa boshqa elektr stansiyalar bilan taqqoslaganda, hozirgi vaqtda elektr energiyasi ishlab chiqarish uchun iste'mol qilinayotgan tabiiy gaz miqdorini deyarli 2 barobar iqtisod qilish imkonini beradi. Imzolangan loyihalarimiz ichida eng yirigi, biz ushbu loyihani amalga oshirishda eng zamonaviy texnologiyalarga hamda elektr energiyasini ishlab chiqarishda narxining eng maqbul jihatda bo'lishiga e'tiborni qaratamiz. Ushbu elektr stansiyasi Xudo xohlasa 36 oy muddat ichida qurilib tushiriladi. Yillik 12 milliard kilovat soat elektr energiyasini ishlab chiqarish quvvatiga ega bo'ladi. Hamkorlik investitsiyaviy qiymati 2,5 milliard AQSh dollarga teng va umumiy quvvati 2500 megavatt bo'lgan 3 yirik energetika loyihalariga oid yangi ishlanmalarni o'z ichiga oladi. 30 yilgacha O'zbekiston energetika sohasini rivojlantirish konsepsiyasi ishlab chiqqanmiz. Bu hali boshlanishi, birinchi biz uchun davlat sherikchilik asosida amalga oshiriladigan bunaqa katta loyiha. Vodorod energetikani rivojlantirish markazi ham tuziladi. Shu markazni biz hujjat mana imzoladik hozir. Ishni biz birgalikda energetika vazirligi, fanlar akademiyasi olimlarimiz ham birgalikda va dunyoda shu sohada o'zini ishlarini amalga oshirgan yirik Aqva Power kompaniyasi va Air Products Amerika Qo'shma Shtatlar kompaniyasi bilan birgalikda bu ishni boshlaymiz. Tadbirda mazkur sheriklik doirasida Buxoro va Navoiy viloyatlarida umumiy quvvati 1000 megavatt bo'lgan 2 ta shamol elektr stansiyasi qurilishi hamda elektr energiyasini sotib olish bo'yicha 2 ta kelishuv, shuningdek mamlakatimiz investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi va Aqva Power kompaniyasi o'rtasida 2 ta investitsiyaviy kelishuv ham imzolandi. Biz O'zbekistonning energetika tarmog'ini isloq qilish bo'yicha keng ko'lamli rejasini amalga oshirishda ishtirok etayotganimiz bilan faxrlanamiz. Bu yo'lda bir jamoa bo'lib mehnat qilyapmiz. Shu sababli men loyiha qurilishi boshlanishi va O'zbekiston hukumati bilan investitsiyaviy bitimlar imzolanishi munosabati bilan barcha sheriklarimizga minnatdorlik izhor qilmoqchiman. Buxoro va Navoiy viloyatlaridagi Bash va Jonkeldi shamol elektr stansiyalari bo'yicha investitsiya kelishuvlarining imzolanishi bizning energetika tarmog'ini isloq qilish va mamlakatni ijtimoiy iqtisodiy jihatdan rivojlantirilishini rag'batlantirish jarayonidan ilgarilab ketishiga bo'lgan intilishimizni ifodalaydi. Bu Saudiya Arabistoni qirolligi va O'zbekiston Respublikasi o'rtasidagi iqtisodiy aloqalarni rivojlantirishga xizmat qiladi. Tadbir doirasida O'zbekiston energetika vazirligi va Aqva Power kompaniyasi o'rtasida vodorod energiyasini rivojlantirish bo'yicha alohida kelishuvga erishildi. Mazkur kelishuv O'zbekistonning iqlim o'zgarishiga qarshi kurashish hamda vodorod va qayta tiklanuvchi energetika sohasidagi ilmiy izlanishlar orqali issiqxona gaz chiqindilarini kamaytirishga erishish yo'lida ilk qadamdir. 2030 yilga borib yurtimizda elektr energiyasi iste'moli 110 milliard kilovat soatga yetishi kutilmoqda. Xulosa qilib aytganda, hamkorlikda amalga oshirilayotgan loyihalar mamlakatimizda energiya samaradorligini oshirish, shuningdek qayta tiklanadigan energiya manbalarini ishlab chiqish va joriy qilishga xizmat qiladi.
Yurtimizda bo'lib turgan Saudiya Arabistoni qirolligi investitsiya vaziri Xolid Abdulaziz Al-Falih boshchiligidagi delegatsiya a'zolari Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi mehnat migratsiyasi masalasida hamkorlik muzokaralarini olib borishdi. Uchrashuvda hamkor davlat ishbilarmonlari tomonidan mamlakatimizda amalga oshiriladigan yirik investitsiya loyihalarining qurilish jarayonlarida hamda keyingi bosqichlarida fuqarolarimizni ish bilan ta'minlashga kelishib olindi. Shuningdek, Saudiya Arabistoniga xorijda ishlamoqchi bo'lgan hamyurtlarimizni yuborish, bunda mehnat bozori talablaridan kelib chiqib, O'zbekistonlik migrantlarga til o'rgatish va kasbga tayyorlash markazlarini tashkil etish masalasi muhokama qilindi. Birinchi masala ki, mana xabaringiz bor, hozir bir qator, demak, qirollikning kompaniyalar tomonidan O'zbekistonga investitsiya kiritish, bir qator yirik loyihalarni amalga oshirib o'tish kelishib olindi va har bitta investitsion loyihaga kerak bo'lgan mutaxassislarni, demak, qirollikdagi mutaxassislarni O'zbekistonga jalb qilib, bizning fuqarolarimizni bu yerda o'rgatib, mana shu yangi ishga tushadigan loyihalarga, demak, o'sha xodimlarni tayyorlash bo'yicha va ikkinchi yo'nalishimiz albatta bu yerda o'sha mehnat muhojirligida faoliyatni olib borishsak deb bo'lgan fuqarolarimizni o'sha Saudiya Arabistoni qirolligiga turli xil sohalarga ishga yuborish bo'yicha bu yerda ham bir kelishib oldik. Asosiy muammo bu sohada til masalasi va bu borada birgalikda ishlab, o'sha bizda qaysi kim fuqarolarimiz demak istagi bo'lsa, hozirgi ishlashni ularga ham amal yordam berishni kelishib oldik. Ikkala mamlakat hamkorligida amalga oshirilayotgan mehnat migratsiyasi va investitsiya yo'nalishidagi loyihalar nafaqat respublikamiz iqtisodiyoti uchun, balki tomonlar o'rtasida bandlik masalasini hal etishi bilan ham muhim ahamiyatga ega. Delegatsiya a'zolari shuningdek poytaxtimizdagi texnoparkka tashrif buyurib, bu yerda faoliyat yuritayotgan 6 ta ishlab chiqarish quvvati, mahsulotlar hajmi hamda sanoat korxonalarining eksport salohiyati bilan tanishdilar. Xususan hozirda hududda yagona bo'lgan yiliga 550 ming dona suv nasoslari ishlab chiqarish quvvatiga ega korxona mehmonlar e'tiborini tortdi. Loyiha Xitoyning yetakchi kompaniya bilan birgalikda amalga oshirilmoqda. Keyingi manzil Smart gaz hisoblagichlari zavodi bo'ldi. Bu loyiha esa italiyalik sheriklar bilan hamkorlikda olib borilmoqda. Saudiya Arabistoni investitsiyalar vaziri Xolid Al-Falihga yo'lovchi, yuk tashuvchi, panoramali va shifoxonalar uchun mo'ljallangan liftlar hamda eskalatorlar ishlab chiqaruvchi zavod salohiyati haqida batafsil ma'lumot berildi. Uning yillik quvvati 200 ta lift va 500 ta eskalatorni tashkil etadi. Bundan tashqari, delegatsiya a'zolari e'tiboriga yiliga 80 mingga yaqin mahsulot ishlab chiqarish imkoniyatiga ega konditsioner va sovutish tizimlari tayyorlovchi korxona faoliyati ham havola etildi. Mehmonlar turli murakkabligidagi press qoliplar va shtamplar zavodini ham ko'zdan kechirdilar. Loyiha quvvati yiliga 200 dona mahsulot. Texnoparkda joriy yil yana 11 ta ishlab chiqarish quvvatini yo'lga qo'yish va 12 mingga yaqin ish o'rinlari yaratish rejalashtirilgan. Mehmonlarning yurtimizga tashrifi davomida Saudiya Arabistoni podshohligining investitsiyalar vaziri Xolid Al-Falih ishtirokida O'zbekiston Respublikasi investitsiyalar va tashqi savdo vazirligida uchrashuv bo'lib o'tdi. Tomonlar delegatsiya a'zolari ishtirokida O'zbekistonning tegishli vazirlik, idora va kompaniyalar rahbarlari bilan muzokaralari natijalarini batafsil muhokama qildilar. Saudiya Arabistoni tomoni safarning yuqori samaradorligini qayd etdi. Delegatsiya a'zolari o'zbekistonlik hamkorlar bilan sheriklikning barcha jabhalarini bevosita muhokama qilish uchun yangi loyihalarni amalga oshirish bo'yicha navbatdagi tadbirlarni belgilash imkoniga ega bo'ldi. Bundan tashqari idoralararo darajadagi yaqin ikki tomonlama hamkorlik investitsiya va savdo iqtisodiy hamkorlikni chuqurlashtirish uchun muhim salohiyatga ega ustuvor yo'nalishlarni aniqlash imkonini berdi. Xususan muqobil energiya manbalari asosida ishlayotgan elektr stansiyalarini qurish bo'yicha yangi loyihalarni ishlab chiqish, shuningdek O'zbekiston milliy elektr energiyasi tizimini davlat xususiy sheriklik asosida modernizatsiya qilish orqali energetika sohasidagi O'zbekiston Saudiya Arabistoni hamkorligini yanada kengaytirishga kelishib olindi. Uchrashuv davomida yaqin kelajakda ikki tomonlama asosda puxta o'rganish obyekti bo'ladigan aniq loyiha takliflari muhokama qilindi. Qishloq aholisi va ijtimoiy himoyaga muhtoj guruhlarni ishlab chiqarish faoliyatiga jalb etish va xorijga qishloq xo'jaligi mahsulotlarini keyinchalik yetkazib berishni tashkil etish asosida O'zbekistonda qishloq xo'jaligi, parrandachilik va chorvachilik sohasida ikki davlat qo'shma korxonalarini tashkil qilish istiqbollari qayd etildi. Shuningdek, uchrashuv davomida Saudiya Arabistoni tomoni Saudiya kompaniyalarining korporativ ijtimoiy mas'uliyat tamoyillari asosida O'zbekiston Respublikasining chekka hududlarini ijtimoiy va infratuzilmaviy rivojlantirish bo'yicha loyiha va dasturlarni amalga oshirish uchun jalb etishga tayyorligini bildirdi. Bundan tashqari, neft-gaz sanoati, sog'liqni saqlash, metallurgiya, qurilish materiallari ishlab chiqarish, axborot-kommunikatsiya sohasi, transport va logistika, fond bozorini rivojlantirish va turizm kabi qator qo'shma loyihalarni birgalikda ishlab chiqish bo'yicha kelishuvlarga erishildi.
Muzokaralar yakunda O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi hamda tibbiy xizmatlar ko'rsatuvchi kompaniya o'rtasida, shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Kapital bozorini rivojlantirish agentligi bilan IT konsalting kompaniyasi o'rtasida hamkorlik memorandumlari imzolandi.